Qop qora qora bayr kelib qoldi, ey boy akam. Bitta ko'rib yuborasizmi? Ko'rishdan oldin обязательно o'sha gap. Tirs tirs laykchani bitta qonatib qo'ysangiz, xudo xolasa, bu mashinani nima deydi? Adrenalinga qiziqadigan, avtomat emas, mexanika. 2023 dan mexanikalar juda ham kam, bilasizmi? Yana 21 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Краска sini aytyapsizmi? Краска si qalbingiz kabi top toza ekan. Mashinamizga to'rtta yangi yumshoq balonlar taqib qo'yilgan ekan. Hattoki запаска lar ham tushmagan ekan. Bu qora bayrimizni siz uchun arzon bo'ladi, arzon narxda tekis 11 ming dollarga qo'yib beramiz. Shu videoga layk bosib, qora bayri ishqibozlarga, ya'ni mexanika коробка sini minaman deganlarga borib shu videoni tashlab qo'ysanglar, mexanika коробка ni ham juda ko'p inson so'rayotgandi, faqat avtomat qo'yayotgandik. Mana mexanikasi keldi. Shunda поделиться qilib qo'ysak, sizu biz sababchi bo'lib qolamiz. Arzon birovga Instagram, YouTube, Telegram kanallarga a'zo bo'lib olsanglar, xudo xolasa, bundan ham zo'r mashinalarni qo'yib boramiz. Bosinglar.